Qadim zamonda shoh va uning vaziri juda qadrdon do'st ekan. Ular uzoq yillar davomida davlat boshqaruvida shu darajada yaqin bo'lib ketishibdiki. Tushlikni ham, kechki taomni ham yolg'iz o'zlari qilishmas ekan. Doim ikki do'st birgalikda ovqatlanishar ekan. Shoh o'zga yurtlarga borganda ham, ov qilishga chiqqanda ham yoki mamlakat hududini aylanishga chiqqanda ham doim do'sti vazirni birga olib ketar ekan. Vazir shu darajada shohning ko'nglidan joy olgan ekanki, podsho bir qancha yashirin o'tkazilgan sinovlarda ham do'stining unga sodiq ekanligiga amin bo'lgan ekan. Vazirda bir xususiyat bo'lib, biror korxol bo'lib shohning jahli chiqqanda doim bunda ham bir xosiyat bor. Hammasi yaxshilikka deb do'sti shohni asabiylashishdan asrar ekan. Jahli chiqqan shoh do'stining bu gapidan keyin o'zini bosib olar ekan. Kunlarning birida ular oshpazlarni chaqirmasdan kattagina bir yolg'iz o'zlari qilishmoqchi bo'lishibdi. Vazirdan chiqqan bu taklif shohga ma'qul kelibdi. Saroy yonidagi bog'ga qo'y olib kelishibdi. Vazir qo'yni so'yib, kabobga, dimlashga va qovurishga mo'ljallab go'shtlarni saralabdi. Vazir qo'yning kattagina go'sht bo'lagini olib maydalamoqchi bo'libdi. Lekin har qancha harakat qilmasin, yolg'iz o'zi uddalay olmadi. Shunda vazir: "Olam panoh, yordamingizga muhtojman. Shu go'shtning mana bu joydan ushlab tursangiz. Yolg'iz o'zim eplay olmayapman", deb shohga murojaat qildi. Shunda shoh kulgancha: "Do'stim vazir, bu yerda biz yolg'izmiz. Saroyda amaldorlar orasida emasmiz. Yolg'iz paytlarimiz olam panoh dema. Do'stim deyaver", debdi. Vazir do'stining bu gaplaridan quvonib ketibdi. Shoh vazir ko'rsatgan joydan go'shtni ushlab turibdi. Nihoyatda o'tkir pichoq go'shtni xuddi qog'ozni kesgandek kesib tashlayveribdi. Nohosdan vazir qo'lidagi pichoq go'shtdagi suyakka qadalib, yo'nalishini o'zgartirib, go'shtni ushlab turgan shohning ko'rsatkich barmog'ini kesib ketibdi. Shoh jon og'rig'idan dodlagancha baqirib yuboribdi. Voqeadan hang-mang bo'lib qolgan vazir ne ko'z bilan qarasinki, shohning ko'rsatkich barmog'i etiga osilib yotganmish. Og'riqqa chiday olmayotgan shoh qonni to'xtatish uchun qilgan harakati tufayli ko'rsatkich barmoq to'liq uzilib tushibdi. Shoshib qolgan vazir qonni to'xtatish chorasini ko'ribdi. O'tin yonib turgan qozonning qora kuyasidan olib, qon chiqayotgan joyga qo'yibdi. U shoshgancha bog'dagi o't giyohlarni terib kelibdi, yanchibdi.
giyohlarni shohning kesilgan qo'li o'rniga malham qilib bog'labdi. Shoh hamon og'riqqa chiday olmay ingiranib yotardi. Bo'lib o'tgan voqeadan o'zini aybdorligini his qilgan vazir past ovozda Shohim, bunda ham bir xosiyat bor. Hammasi yaxshilikka debdi. Har doim shohni achchig'idan tushirgan bu so'zlar Bu gap uning jahlini battar alangalatibdi. Do'stingdan top deganlari shu ekanda. Sen ataylab qilding. Ayollarim va el yurt ichida meni barmoqsiz qoldirib sharmanda qilmoqchi bo'ldingmi? Bu ishni do'st odam qilmaydi. Yonimda yurib Menga xiyonat qilding. Sening joying meni yorimda emas. Zindonda. Deb navkarlarni chaqirib, vazirni zindonga tashlashni buyurdi. Nima gap bo'lganini anglay olmagan navkarlar shohning buyrug'ini ado etish uchun vazirni zindonga olib ketishdi. Kunlar ketidan kunlar o'tibdi. Oylar ortidan oylar o'tibdi. Shohning ham qo'lidagi jarohati bitibdi. Ammo Har safar ko'zi qo'liga tushsa, ishongan do'sti qilgani uchun o'zini qo'yishga joy topmay qolar ekan. Shoh g'amgin bo'lib qolibdi. Davlat ishlariga ham deyarli aralashmay Uning xayoliga do'sti vazir bilan o'tgan damlari kelganda chuqur entikib qo'yar ekan. Do'sti zindonda qiynalib yotganiga juda achinsa-da, uning shohlik g'ururi mehridan ko'ra ustun kelar ekan. Uning nazdiga ko'ra, agar do'stini zindondan ozod etsa go'yo u ha mensiz kuning o'tmadimi degandek yuziga aytmasa-da ortidan gapirishni o'ylaganda bu shoh uchun haqoratdek tuyulardi. Shoh O'z amaldorlaridan do'sti vazir bilan yarashtirish uchun o'rta tushadi deb uzoq kutdi. Ammo amaldorlarning ba'zilari bu g'avg'aga aralashib boshlariga bir balo orttirib olishdan cho'chisalar, boshqa birlari uchun vazirning zindonda o'tirgani ma'qul ko'rinar edi. Shoh do'sti vazirsiz zerika boshlabdi. U ovga chiqishga qaror qilibdi. U navkarlari bilan uzoq ov qilibdi. Garchi ov baroridan kelgan bo'lsa-da, uning ko'nglini yorishtirmabdi. Shoh navkarlariga baland tepalik yonidan
tunab qolish uchun joy hozirlashni buyuribdi. O'zi esa tepalik ortida nima bor ekan deb yolg'iz keta boshlabdi. Ortidan bormoqchi bo'lgan navkarlarini ortga qaytarib, yolg'iz bormoqchiligini aytibdi. U tepalikka chiqdi. Yon atrofni tomosha qildi. Shunda uning ko'zi tepalik ortidagi qalin daraxtlar bilan qoplangan o'rmonga tushibdi. U qiziqqancha u yerda nima bor ekan deb o'rmon tomon yo'l olibdi. Shoh o'rmonga yetgan ekan. Atrofini bir to'da yarim yalang'och kiyingan yovvoyi odamlar o'rab olibdi. U deyarli biror harakat qilishga ham ulgurmabdi. Yovvoyi odamlar uni bir zumda oyoq qo'llarini bog'lab, og'ziga shohning kiyimidan yirtib tiqishibdi. Nochor ahvolda qolgan shoh tepalik ortida qolgan navkarlarni ham yordamga chaqira olmadi. Yovvoyi odamlarning boshlig'i shohni boshdan oyoq ko'zdan kechirib chiqdi. U shohning ko'rsatkich panjasi yo'qligini ko'rib, kayfiyati tutlashdi. Yovvoyi odamlar shohni o'z qarorgohlariga olib borishdi. Ular yertola sifat qurilgan yog'och uy oldida to'xtashibdi. Ichkaridan ayiq terisi yopingan baquvvat bir kishi chiqib kelibdi. Haligi yovvoyi odamlar boshlig'i yugurib uning yoniga boribdi-da. Sardor, mana bittasini tutib keldik. Yaxshigina semirgan. Ilohlar ham qurbonligimizni qabul qiladi. Sardor shohning hamma joyini ko'rib chiqmoqchi bo'lib yaqinlashibdi. Shunda yovvoyilar boshlig'i shoshapisha Sardor, buning hamma joyi yaxshi-yu, ammo bitta panjasi yo'q ekan. Buni qurbonlik qiladigan bo'lsak, ilohlarimiz qurbonligimizni to'liq qabul qilmaydi deb qo'rqaman, debdi. Sardor shohning panjasi yo'q qulini ko'rib norozi ohangda bosh chayqabdi. Bu bo'lmaydi. Ilohlarimiz qurbonligimizni qabul qilmaydi. Buni yaxshilab urib tepib qo'yib yuboringlar, debdi Sardor. Yovvoy odamlar shohni yaxshilab urib tepib qo'yib yuborishdi. Shoh tirik qolganidan shu darajada quvonibdiki, hatto og'riqlarini ham his qilmabdi. U avval tepalik yonidagi qarorgohiga kelibdi. Keyin navkarlari bilan saroyga yo'l olibdi. Shoh saroyga yetib kelgach, bo'lib o'tgan voqeani eslab, shunaqa o'zini to'xtata olmay kulibdiki, saroydagi amaldorlar nima bo'lganini bilolmay hayratda qolishibdi. Ularning birortasi haddi sig'ib shohdan nega kulayotganining sababini so'rashga botina olishmabdi. Shoh navkarlarining boshlig'ini chaqirib, vazir do'stini zindondan olib kelishini buyurdi. Vazirni zindondan olib kelishibdi. Shoh do'sti vazir orasidagi gina qudratni unutib, unga bo'lib o'tgan voqeani gapirib beribdi. So'ngra vazir do'stiga: Shohim, bunda ham bir xosiyat bor.
hammasi yaxshilikka deb doim aytarding. Haqiqatda bu gaping o'z isbotini topdi. Mana tirik qoldim. Yoningda turibman. Qani aytchi do'stim vazir, sening zindonga tushingda nima xosiyat bor? Vazir kulib turib, shohim, ikkimiz qadrdon bo'lib qolgan paytlar juda ko'p joylarga bordik. Biror marta, biror joyga yolg'iz borganmisiz? Shoh, o'tgan davrini xotirlab, yo'q, bormaganman. Hamisha yonimda bo'lgansan. Vazir gapida davom etibdi. Shu ovga yolg'iz bormasdingiz. Albatta men ham birga borardim. Siz borgan tepalik ortiga sizni yolg'iz qo'yib yubormasdim. Birga borardik. U yovvoyi odamlar sizning qo'lingizdan nuqson topib qo'yib yuborishardi. Ammo meni qurbonlik qilishardi. Mana mening zindonda yotishimning xosiyati, debdi vazir. Shoh vazirning gaplari to'g'riligiga amin bo'libdi. Ular hayotlarining so'ngigacha qadrdon do'st bo'lib qolishibdi. Let's go!